Shunda gunohning bari mendami? Bo'ynima ilib qo'yging kelami? Sen bo'lsa farishtadek top-toza, quruq suvdan chiqqing kelami deganlaridek, hurmatli ikki yosh, sizlarga hayotingiz uchun eng muhim ikki savolim bor. Otingiz kim edi? Nurpo'lat. Ha, Nurpo'lat mirzo, yoningizda o'tirgan suluv qizni umrlik yo'ldosh qilib olishga rozimisiz? Roziman. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kelin, sizni javobingiz? Roziman. Guvoh? Guvohcha? Hurmatli ikki yosh, властью данной Mahr. A? Mahr. Ha, mahr bo'yicha. Mahrga nima so'raysiz? Toyota Camry gibrid, полная комплектация, чистый Carfax, кореец. Uyalmaysanmi, yaxshi qiz, Camry so'ragani? Kuyov bolani ko'ryapsanmi? Olib bera olmaydi bu senga Camry. Yo'q, mulla aka, olib beraman. Men va'da berganman. Sevgim uchun bariga tayyorman. Подкаблучник.